mamlakatimizda muqobil energiya manbalarini rivojlantirishga ustuvor vazifa sifatida e'tibor qaratilyapti davlatimiz rahbarining tegishli farmon va qarorlari bilan quyosh yoki shamol elektr stansiyasini o'rnatganlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 7 baravaridan 50 baravarigacha kompensatsiyalar berish yo'lga qo'yilgan 2023 yil 1 apreldan boshlab umumiy quvvati 100 kilovatgacha bo'lgan qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalarini o'rnatgan jismoniy va yuridik shaxslar ushbu qurilmalar bo'yicha mol mulk solig'i qurilmalar bilan band bo'lgan uchastkalar bo'yicha uch yildan o'n yilgacha yer solig'idan ozod etilishi belgilangan bundan tashqari hozirda banklarda quyosh panellari va suv isitgichlarini o'rnatishni moliyalashtirish uchun imtiyozli yashil energiya krediti berilmoqda xo'sh bugun joylarda mazkur imkoniyat va imtiyozlardan qanday foydalanilyapti muxbirimiz toshkent viloyatida jarayonlarni o'rgandi bugun jahonda yashil energetikaning ulushi 30 foizga yetgan yevropa davlatlarining ayrimlarida bu ko'rsatkich 80-90 foizdan oshdi xo'sh yiliga o'rtacha 300 kundan ziyod quyosh charaqlab turadigan mamlakatimizda bu resursdan qanday foydalanilyapti ta'kidlash kerak o'zbekiston ham yashil energetikani rivojlantirish borasida o'z oldiga katta maqsadlar qo'ygan o'tgan yillar davomida mamlakat rahbari tomonidan sohani isloq qilishga qaratilgan bir nechta farmon va qarorlar imzolandi so'nggi 3 yilda sohaga 8 milliard dollarlik to'g'ridan to'g'ri investitsiyalar jalb qilindi tarixda ilk bor yuz foiz to'g'ridan to'g'ri toğru xorijiy investitsiya hisobidan karmana va nurobod tumanlarida ikkita quyosh stansiyasi ishga tushirilib shu kunga qadar bir milliard kilovatt soat yashil elektr energiyasi ishlab chiqarildi ikki ming yigirma uchinchi yilning so'ngida umumiy quvvati ikki ming to'rt yuz megavatt bo'lgan oltita yirik quyosh hamda shamol stansiyalari tarmoqqa ulandi mazkur loyihalar hisobiga ikki million xonadonni uzluksiz va kafolatli elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoniyati yaratildi sohani rag'batlantirish maqsadida quyosh panellari o'rnatishga imtiyozli kredit va subsidiyalar ajratish ishlab chiqarilgan elektr energiyasini kafolatli sotib olish bo'yicha quyoshli xonadon tizimi yo'lga qo'yildi ikki ming yigirma uchinchi yilda yurtimizda ellik ming xonadon va tadbirkorlar tomonidan quyosh panellari o'rnatildi mavzuni toshkent viloyati misolida tahlil qilib ko'rsak viloyatda ijtimoiy soha obyektlari va davlat idoralariga jami to'qqiz yuz oltmish bitta umumiy quvvati o'n besh butun o'ndan bir megavatlik tadbirkorlik subyektlariga tegishli to'qqiz yuz o'n beshta binolarga o'n sakkiz butun o'ndan uch megavatlik shuningdek uch ming to'qqiz yuz ellik to'qqizta aholi xonadonlarga 8.1 megavatlik quyosh panellari o'rnatildi aniq misollarga o'tadigan bo'lsak o'tgan yili chirchiq shahridagi o'zbekiston jismoniy tarbiya va sport universitetining 3 ta inshootini tom qismiga quyosh panellari qo'yildi bugun ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasining asosiy qismi muassasa ehtiyojlari uchun yo'naltirilyapti bir qismi energetika tarmog'iga berilmoqda ishlab chiqarilgan elektr energiyamiz 6 oy mobaynida 480 500 sakson besh ming kilovatt elektr energiya ishlab chiqardik undan sakson ming kilovatt shahar elektr tarmoqlariga berdik mana yigirma to'rtinchi yilga yana elektr tarmoqlari bilan shartnoma tuzganmiz yetti yuz sakkiz yuz ming kilovatt elektr energiya ishlab chiqaradigan bo'lsa tokka bo'lgan ehtiyojimizni yetmish sakson foizini qoplab beradi universitetning yotoqxonasi va yana bitta binosiga quyosh suv isitgich kollektor o'rnatilgan bo'lib mazkur inshootlarning issiq suvga bo'lgan ehtiyoji to'liq ana shu manba hisobidan qondirilmoqda hisob kitoblarga qaraganda qayta tiklanuvchi elektr manbalari universitet uchun yiliga qariyb 1 milliard so'm mablag' iqtisod qilish barobarida tizimdagi yuklamani me'yorlashtirishga ham munosib hissa qo'shyapti afsuski respublika hamda mahalliy byudjetning milliardlab so'm mablag'i evaziga qo'yilgan barcha manzillardagi quyosh panellari suv isitgich qurilmalarning imkoniyatidan to'liq foydalanilyapti deb bo'lmaydi kuzatuvlarimiz jarayonida ana shunday xulosaga keldik buka tumani davlat soliq inspeksiyasida bundan qariyb 2 yil avval byudjet mablag'i hisobidan 20 kilovattli quyosh paneli o'rnatilgan ijodiy jamoamiz tasvirga olish jarayonida kutilmaganda tarmoqda elektr ta'minotida uzilish ro'y berdi inspeksiyaning chiroqlari xodimlarning kompyuterlari o'chdi biz idoraning elektr tokiga nisbatan ehtiyoji o'rnatilgan quyosh panellari hisobidan qondirilsa kerak deb o'ylagan edik afsuski bunday bo'lmadi bu elektr energiya bor paytda birga ishlaydi hozir mana elektr energiya o'chib qoldimi o'chdi hozir tarmoqdagi o'chdi bu ham avtomat <sy��> to'xtaydi <trich> neaga akkumulyatori yo'qmi <yed> o'tgan yili buka tumanidagi <Mechanics> qirq sakkizinchi <loyal> sonli <sy penny> umumta'lim maktabining yordamchi binosi investitsiya dasturi asosida qad ko'tardi amaldagi tartib bo'yicha qurilish tashkiloti yangi inshootning tom qismiga quyosh panellari va suv isitish kollektori o'rnatdi katta sarf xarajat bilan qo'yilgan muqobil energiya manbalari ishlatilmayapti quyosh panellarini o'sha dastur asosida qo'yib ketishgan quruvchilar elektr jihozlari o'rnatilgan faqatgina hozirgi faoliyat yotgani bu quyosh panelini o'sha akkumulyator batareykasi qo'yilmagan ekan akkumulyator batareykasi qo'yilsa manimcha to'g'ridan to'g'ri faoliyat yuritsa kerak ishga tushsa kerak ko'rinib turibdiki bugun viloyatda quyosh panellari qo'yilgan obyektlarning barchasida ham beminnat energiya manbasi imkoniyatidan oqilona foydalanilmayapti toshkent viloyati hokimining ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma to'rtinchi noyabr kuni daftarlarga kiritilgan ehtiyojmand oilalarni qayta tiklanuvchi energiya manbalari bilan ta'minlash chora tadbirlari to'g'risidagi farmoyishi qabul qilinadi bu maqsad uchun mahalliy byudjetdan 2 milliard so'm mablag' ajratildi kam ta'minlangan oilalarga homiylik qilindi ana shunday qurilmalarning 14 to'rttasi boka tumanidagi parkent mahallasida og'ir ijtimoiy holatda istiqomat qiluvchi oilalar yashayotgan uylarning tom qismiga o'rnatildi albatta ko'rsatilgan bunday e'tibor g'amxo'rlikdan o'ksik ko'ngillar quvonchga to'ldi tarmoqdagi uzilishlarda ham mazkur xonadonlarda chiroq yonib turgani oilaning elektr quvvatiga nisbatan ehtiyoji muqobil energiya manbasi hisobidan qondirilayotganini ko'rgan qo'ni qo'shnilar mahalla ahlining quyosh panellariga qiziqishi oshdi biroq ehtiyojmand oilalardagi quvonch uzoqqa cho'zilmadi ko'p o'tmay muammolar boshlandi svet o'chganda yonib turdi oxiri keyin ma ishlamadi tamom o'sha ishchilar telefon nomerlarini olib qolgundim o'n besh marta yigirma martalab telefon qildim foydasi bo'lgani yo'q shu tarzda do'stlik <desserts> ko'chasi 66 uyga ham homiylik ko'rsatildi <Negative> 1 kilovatli quyosh <hungry> paneli o'rnatildi bu jarayonda oilada 2 nafar nogironligi bo'lgan shaxs istiqomat qilayotgani xo'jalikning daromad manbai yo'qligi inobatga olingan dastlabki oylar oilaning maishiy ehtiyojlarini bir qismini qondirgan uskuna <skills> 5-6 oydirki <oneself> tayinli ishlamayapti avvalambor <laughs> rahmat lekinbesh olti oy ishlatdik osha o'chib qo'ygan payti ishqilib ikkita lampochkamiz televizordan foydalanib turdik mana hozir zir besh olti oydan beri akkumuyatori charchadi endi bilmaymizda biz endi nimasi charchagan mana hozir uzilish bo'lyapti mana qish kunida jo borsa bir o'n minut o'n besh minut bo'ldi keyin chiyillab qoladi keyin ishlamaydi keyin o'chirib qo'yamiz nima qilamiz endi mahalla raisiga aytdik kelsa uyingizga olib boraman deydi bo'ldi boshqa gap yo'q mahallaning do'stlik ko'chasi 45 uyda istiqomat qiluvchi toshbuvi dadayeva bilan qizlar orqali muloqotda bo'ldik o'rnatilgan quyosh panelining bugungi holatini so'radik toshbuai xolaning qayd etishicha ba'zan tunda elektr tokining bemahal o'chib qolishi oiladagi nogironligi bo'lgan shaxslar uchun juda katta noqulaylik tug'diryapti mana bir yildirki oila ahlining ko'zlari eshikda quyosh panelini ta'mirlashga keladigan ustaning yo'lini poylashmoqda olti oy servis xizmatini qildi akkumulyatorlari no nososh chiqqanlarini almashtirib ketdi olti oydan keyin endi bo'ldi bizlar kelolmaymiz u avaylab ishlatsin deb manga aytdi xo'sh bu sifatsiz talabga javob bermaydigan quyosh panellari qayerdan kelib qolgan va kimlar tomonidan o'rnatilgan bu savollar muammoning asl sababini ochishda yordam beradi ma'lum bo'lishicha ana shu hujjat ijrosini ta'minlash bo'yicha tadbirkorlik subyektlaridan tijorat takliflari olinadi va tanlov o'tkaziladi tenderda uchta korxona qatnashadi va bo'ka olmos qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati g'olib chiqadi aniqroq aytganda tadbirkorlik subyekti o'ziga xos yo'l tutadi quyosh panellaridan chiqadigan energiyani jamlaydigan maxsus akkumulyator o'rniga nisbatan arzon avtomashina akkumulyatorini qo'yishni rejalashtiradi arzoniga uchgan hokimlik vakillariga ham bu taklif yoqib tushadi ya'ni loyiha ijrosi arzonroqqa tushadi ana shunday yo'l bilan g'oliblikni qo'lga kiritgan bo'ka olmos qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati mahalla xayriya jamoat fondining toshkent viloyati bo'limi bilan obyektni moliyalashtirish bo'yicha ikki milliard so'mlik shartnoma tuzishga erishadi qizig'i shundaki mazkur shartnoma bandlarida quyosh panellarining sertifikati kafolat muddati servis xizmati bo'yicha aytarli ma'lumot kiritilmagan vaholanki amalda tartibga ko'ra import qilinadigan bu turdagi mahsulotlarning mamlakatimizda servis markazlari bo'lishi mas'ul korxona unga kafolatli xizmat ko'rsatish talab qilinadi xullas buyurtmachi tashkilot tadbirkorlik subyektiga belgilangan muddat ichida pulni to'laydi panellarni o'rnatish ishlari tugallanganligi to'g'risidagi dalolatnoma to'ldiriladi va ish yopiladi biz shartnoma shartlari va uning ijrosi ikki tomonning mas'uliyati hamda bugungi holat bo'yicha mahalla mutasaddilaridan izoh so'radik afsuski ular bu mavzuda intervyu berishni lozim topishmadi rahbar borda aka mendan katta men hozir bir narsa deb qo'ysam ertaga rahbar kelib turib nega gapirding nima haqqing bor seni desa men nima deb javob beraman to'g'risida shuni aytyapman rahbarni o'zi bo'lgani yaxshi hammani ikkinchi tomon buka olmos qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati mas'ullarini topish oson kechmadi bir haftalik muloqotlardan so'ng buka tumani hokimligining amaliy yordami bilan tadbirkorlik subyekti mutaxassisi bilan uchrashdik qiziqtirgan savollarimizni berdik viloyat mahalla jamg'armasi shartnoma asosida fuqarolarga bir yuz yigirma to'qqizta bir klavatli panelni akkumulyatorbia qo'yib berganmiz fuqarolar ko'p kilovatt ishlatib qo'yib katta напряжение ishlatib qo'yib turib kuyib qolish jarayonlari bo'lyapti o'zi qancha kafolat bergansizlar kafolat bizda haligi xizmat ko'rsatish bo'lmagan shartnomamizda lekin olti oygacha o'zimiz полный murojaat qiladi nomerlarimini berganmiz borib turib ishga tushirib berib masalan akkumulyatorlarni o'tkazib qo'ygan holatlar bo'ldi borib alishtirib to'g'irlab berib keldik hammasini sertifikatlari bor qanaqa sertifikat o'sha chiqadigan kompaniyai longi kompaniyasiniki bo yana qanaqa sea olganmiz mana shu hujjatlarni ko'rolmayapmizda qanaqa akkumulyator qo'ygansiz o'sha quyosh panellariga to'qsontalik akkumulyator qo'yilgan avtomashinani akkumulyatorimi endi fuqarolar o'zlari ham qo'yib olyaptida sizlar qo'yganini ko'rsatyapti hozir biz borgan joylarimizda avtomashina akkumulyator turibdida unisidan xabarim yo'qda lekin qanaqa qilib kelib qo'ygan endi man ichigacha kirib ko'rmaganman mana buzilib qolsa ularga kim texnik xizmat ko'rsatadi kafolatli xizmat ko'rsatishda servisda ham biron tashlas zimmasiga olganmi quyosh panellari bo'yicha birorta hujjat taqdim eta olasizmi taqdim etamiz suhbatdan so'ng korxona vakillari bizga mahalla xayriya jamoat fondi toshkent viloyati bo'limi bilan tuzgan shartnoma nusxasi va quyosh panellari o'rnatilgan xonadon egalari bilan imzolangan dalolatnomaning nusxasini berdi quyosh panellari akkumulyator va boshqa jihozlarning sertifikati uni sotgan tashkilot bilan tuzilgan shartnomalar taqdim qilinmadi bundan viloyat hokimligining tegishli tashkilotlari tomonidan shartnoma ijrosi to'liq nazoratga olinmagani sabab xonadonlarga sifati kafolatlanmagan ishlab chiqaruvchisi noma'lum bo'lgan quyosh panellari va uskunalari o'rnatilgan degan xulosa chiqishi mumkin maqsadimiz elektr ta'minotida barqarorlikka erishish tabiiy resurslarni tejashga qaratilgan ekan hisobot ortidan quvish emas o'rnatilgan qurilmalarning ishlatilishini kafolatli xizmat ko'rsatish holatini servisini ham nazoratga olish zarur ana shunda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan ko'zlangan samaradorlikka tizimdagi yuklamaning me'yoriga kelishiga elektr ta'minotining uzluksizligiga tabiiy resurslarni tejashga erishiladi